Salom do'stlar, ko'p odamlarning fikrlashicha, ba'zi jonivorlar biror bir tuyg'uni his qilishga qodir emas. Ular insonlarning turli ehtiyojlarini qondirish uchun boqilishi kerak deb fikr qilishadi. Ayniqsa, ispan korridasidagi buqalar bunga misol bo'la olishi mumkin. Korrida uchun tanlanadigan buqalar buzoqlik davridan boshlab faqat bir maqsadda boqiladi. Korridada qatnashish va shu bois bunday buzoqlarni o'zgacha ravishda tarbiya qilishadi. Ular ulg'ayib, bahaybat, jahldor va kuchli buqalarga aylanishadi. Bunday buqalarga nazar tashlasangiz, xuddiki ular o'zlarining yo'g'on shoxlari orqali ko'p narsani bajara oladigandek ko'rinadi va bu jonivorlar hech qanday bir tuyg'uga ega emasdek tuyuladi. Lekin aynan shu jonivorlarda minnatdorchilik hissi yuksak darajada bo'lishi mumkinligini ko'pchilik tasavvur ham qila olmaydi. Bugungi aytib bermoqchi bo'lgan qiziqarli voqeamiz aynan ana shunday bahaybat va jahldor ko'rinishdagi minnatdor buqa haqida bo'ladi. Unda boshladik. O'ylaymanki, voqeamiz sizga manzur bo'ladi. Ushbu voqea bir necha yillar burun Fransiyada bo'lib o'tgan edi. Kristof ismli oddiy fermer bir kuni o'zi bilmagan holda tasodifan korrida jangida qatnashish uchun sotilayotgan buqalar auksioniga kelib qoladi. Aytib o'tish joizki, ushbu vaqtda bu auksion uning butun hayotini o'zgartirib yuborishini Kristof xayoliga ham keltirmagan edi. Kristof auksionni shunchaki bir aylanib ko'rib chiqish maqsadida buqalarni tomosha qilishni boshladi va o'tib ketayotib u yerdagi bir buqa negadir uning e'tiborini tortdi. Panjara ortida turgan bahaybat, ko'p kuchga ega bo'lgan bu jonivor ataylab buqalar jangi uchun boqilgan edi. Nima sababdan aynan shu buqa fermerni o'ziga jalb qilganini hech kim bilmaydi. Lekin fermerning o'zining aytishi bo'yicha bu g'aroyib buqaning unga qarab turgan katta-katta ko'zlarini ko'rib, shu zahotiyoq fermer va jonivor o'rtasida qandaydir izohlab bo'lmaydigan rishta paydo bo'lgandek tuyuldi. Men uni auksionda buqalar orasida ko'rib qoldim. Bu buqa Barselonada bo'lib o'tadigan korridada qatnashish uchun ataylab boqilgan edi. Tabiiyki, buqa juda zo'r edi. Narxi esa rosa qimmat edi. Shu bois bunday qimmatbaho xarid rejamda yo'q edi. Lekin negadir bu buqaga qiziqa boshladim. Auksion xodimlaridan bunday buqalarni o'rgatish osonmi, yo'qmi? O'z egasi bilan bu buqalarning munosabati qanday bo'ladi deb qiziqib so'ray boshladim. Auksion xodimlari agar buqaga yaxshi qarab g'amxo'rlik qilsangiz, shunda bu buqalar itlardan ham sodiqroq ekaniga guvoh bo'lasiz deb javob berishdi. Ularning javobini eshitgach, ular auksionda sotilayotgan har bitta jonivorni juda yaxshi bilishlarini tushundim. Keyin o'ylanib qoldim. Korrida buqalarining hayoti qayg'uli tugashini hamma biladi. Jang maydonida shafqatsiz odamlarning qiyqiriqlari va qarsaklari ostida bu buqalar azob tortgan holda o'limga mahkum bo'lishadi. Buqaga rahmim keldi va uni sotib olishga qaror qildim. Qarorim biroz g'alati edi. O'sha vaqtda nima qilayotganimni o'zim ham tushunmasdim. Buqaning narxi juda qimmat edi, lekin deyarli bor pulimni berib, buqani sotib olishga muvaffaq bo'ldim. Ko'pchilik meni bu ahvolimni ko'rib, ustimdan kulishlari, esimni yeb qo'yganim, shu pulga undan ko'ra uy, dala uchun mo'ljallangan bir necha jonivorlarni sotib olishi mumkinligi haqidagi gaplar maslahat sifatida gapirilishi aniq edi. Ammo bir necha kun o'tgandan so'ng juda qimmatga tushgan bu qarorim hayotimdagi eng to'g'ri qilgan qarorlarimdan biri ekanligini anglab yetdim deb eslaydi o'sha kunlarni Kristof. Xullas, Kristof buqani fermasiga olib keladi va u uchun alohida joy tayyorlaydi. Boshidanoq buqa o'zini xotirjam tutdi. Atrofga nazar tashlar va fermerning qilayotgan barcha harakatlarini diqqat bilan kuzatardi. Kristof ehtiyotkorlik bilan uning oldiga kelib ovqatini berar edi. Buqaning ishtahasi esa juda zo'r edi. Kristof buqaga yaqin kelishdan biroz hayiqib turardi. Chunki bu bahaybat buqa agar jahli chiqsa bormi, shoxlari bilan bir shoxlab insonni hatto o'lishiga ham sabab bo'lishi mumkin edi. Biroq bu ulkan shoxli jonivorning bunday niyati yo'q edi. Bir necha kun o'tib, buqaga Fatien ismi berildi. Fatien yangi egasiga ko'nika boshladi, lekin baribir unda ham biroz xavotir bor edi. Yangi egasini doim ehtiyotkorlik bilan kuzatardi. Bunday xavotir balki uni yoshligidan shunday tarbiya qilishgani uchundir. Korridada qatnashish uchun boqiladigan buqalarni yoshligidan boshlab boshqacha tarbiya qilishadi. Shuning uchun Fatien o'zgacha xarakterli buqa edi. Kunlar shu zayl o'tib borardi. Kristof endi buqaning oldiga bemalol kelib, uni silay olardi. Lekin Fatien fermer va o'zi o'rtasida ma'lum bir masofani saqlashga intilar edi. Egasiga to'liq ishonmas, hali ham ko'nglida xavotir bor edi. Kunlarning birida bir holat yuz berdi. Fermer odatdagidek Fatien turgan joyini yig'ishtirishni boshladi. Lekin o'sha kuni buqa to'satdan sezdirmay, juda yaqin masofada fermerning orqasida paydo bo'lib qoldi.
Shuncha vaqtdan beri men uning yonida orqam bilan turmaslikka harakat qilardim. Lekin o'sha kuni esimdan chiqib, bilmagan holda buqaga orqa tomonim bilan bo'lib qolib, bunga e'tibor bermadim. Shu paytda menga nimadir tegib ketganini payqab qolib, orqamga qaradim va orqamda juda yaqin masofada turgan Fatienni, uning menga tikilib turgan ko'zlarini ko'rib qoldim. Va to'g'risi biroz hayiqdim. Baxtimga Fatien boshini yelkamga qo'yib qarab turardi. Xuddi u yerda nima qilayotganimga qiziqib qolgandek. Bu ishoradan buqaning meni shohlash niyati yo'qligini bildim va tinchlandim, deydi Kristof. Fermer buqani fermasiga olib kelgandan keyin unga samimiy bo'lib, mehribonlik bilan g'amxo'rlik qildi. Shu sababdan buqaning mehrini qozonib, bu jonivorning tarbiyasiga o'zgartirish kiritdi. Hozirda bu kelishgan qora buqa uy jonivoriga aylanib, go'yo bu buqa emas, balki fermerning sevimli itiga o'xshaydi. Fatien egasini juda yaxshi ko'radi va undan behad minnatdor. Yangi egasi uning hayotini ijobiy tomonga o'zgartirdi. Kristof endilikda buqa oldida bemalol, qo'rqmasdan qizil kiyimda yura oladi. Jangovar buqa esa egasining qizil rangli kiyimini ko'rib, unga tashlanish niyati sira ham yo'q. Umuman jahl ham qilmaydi. Ajablanarli tomoni ham shunda. Odatda qizil rang jangovar buqalarni jahlini qo'zg'atib, buqalarning tashlanishiga, shohlashiga, umuman olganda jang qilishiga sabab bo'ladi. Fatien esa qizil rangga e'tibor bermay qo'ydi. Fatien rosa bahaybat buqa bo'lib, Kristofdan 4 barobar katta. Agar tashlansa bormi? Kristofning tirik qolishi badgumon bo'ladi. Lekin Fatienning jang qilish niyati yo'q. Aksincha, egasi uning yonida xavfdan yiroq, u itlar kabi egasini xavf-xatardan qo'riqlaydi. Kristof oldida buqa o'zini yosh boladek his qiladi. Bu yosh bolaning vazni esa 600 kilogrammni tashkil etadi. Bundan tashqari, Fatien nafaqat egasi bilan, balki fermaning boshqa jonzotlari bilan ham do'stlashib olib, boshqa jonivorlarga qiziqish bildirmoqda. Uning fermadagi hayoti qiziqarli o'tyapti. Kristof ora-orada Fatienni Prostakvashina multfilmidagi jonivorlarga o'xshab tarbiya qilib turadi. Fatien esa bunga rozi. Hattoki bir necha buyruqlarning ma'nosini ham tushunib qolgan. Fatien egasi yonida o't ustida yotib olib, quyosh botishini tomosha qilib zavqlanishni xush ko'radi. Kristof esa o'z navbatida bu uy jonivorini silab, erkalab, unga butun mehrini bermoqda. Axir bu jonivor bir necha yil mehrsiz o'sgan bo'lib, mehr-muhabbatga muhtoj va bunga to'la haqli. Fatien unga qo'yilgan ismni shunchalik yaxshi o'zlashtirib olganki, mabodo Kristof uning ismini aytib chaqirgudek bo'lsa, ismini eshitishi bilan egasining oldiga, oddiy til bilan aytganda, uchib boradi. Agar qo'lidan kelganida menga hatto tayoqchani ham olib kelib tutqazardi, deya hazil qiladi Kristof. Fatien juda ajoyib. U menga do'stdek. Kayfiyatim yo'q paytda oldimga kelib, menga suy keladi. Xuddi kayfiyatim yo'qligidan u ham afsus chekayotgandek. Fatienning yoniga kelsam, u bor vujudi bilan meni ko'rib, quvonganini ko'rsatadi, deb davom etdi Kristof. Ba'zida Kristof Fatienning ustiga minib oladi. Fatien esa egasi yiqilib tushmasligi uchun uni ehtiyotkorlik bilan ustida olib yuradi. Kristof yotib olsa, Fatien ham uning oldiga kelib, yonida yotib oladi. Fermaning boshqa a'zolari ham bu bahaybat jonivorning ustida o'tirishni yoki sayr qilishni yoqtirishadi va Fatien bunga qarshi emas. Kristof va Fatien bir-birlari uchun haqiqiy do'stga aylanishdi. Bir vaqtlar jangovar, jahldor buqa endilikda mehribon va ajoyib uy jonivoriga aylanib, yangi egasi unga ozodlik, yangi hayot, har kuni yangi baxtli kun in'om etgani uchun egasidan o'ta minnatdor ekanligini ko'rsatadi va u hech qachon bu insonning mehribonligini unutmaydi. Ushbu g'aroyib voqeamizdan ko'rinib turibdiki, jonivorlarda ham minnatdorchilik tuyg'usi borligi va ular ham insonlar singari yaxshi ko'rishga qodir. Do'stlar, voqeamiz haqida qanday fikrdasiz? Inson va jonivorlar o'rtasidagi do'stlikka qanday qaraysiz? Fikrlaringizni albatta kommentariylarda yozib qoldiring va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Siz Balikov Online kanalda bo'ldingiz. Ko'rishguncha!